Dasturlarımız orqali xabar qilib borayotganimizdek, sodir etilayotgan qing'ir ishlarning oxiri yaxshilik bilan tugamaydi, albatta. Bu harakatlarning borar manzili esa qonun oldida javob berish bilan yakun topadi. Xuddi shunday Surxondaryolik fuqaro ham mumaygina daromadga ega bo'lish maqsadida o'ziga tegishli bo'lmagan yerni sotib, boshqa bir fuqaroni chuchurmoqchi bo'ldi. Ammo tegishli organlar xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida ushbu holatga chek qo'yildi. Batafsil Bekzod Qodirov lavhasida. Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida yashovchi shartli ismi sharifi o'zgartirilgan fuqaro Vosiyev Maqsud uy joy qurish maqsadida Jarqo'rg'on tumaniga yer qidirib boradi. U yerda boshqa bir fuqaro bilan tanishib, u o'ziga tegishli yeri borligini, uni esa 340 million so'mga sotishini va yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlar orqali hujjatlarni rasmiylashtirib berishni ma'lum qiladi. Ammo mazkur shaxsning o'ylagan qing'ir rejasi uzoqqa bormadi. Ya'ni kelishilgan 340 million so'mning 200 million so'm miqdorini olayotgan vaqtida Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Qolaversa, surishtiruv natijasida meniki deyilgan yer aslida uning xususiy korxonasiga tegishli ekanligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Bekzod Qodirov, Xolmat Nematullayev, Zamon axborot tahlili dasturi uchun Surxondaryodan.